Onangni Muhurda osh markazi ham kundan kunga kuchayib ketyaptimi? Hozir bularni boplayman-da. Ha, uka, baqa qarab yuboring-da. Rosa bahova joylar ekan, ammo salqin. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Nima xizmat? Muncha qiyshanlaysan, san серьёзный roq bo'lgin. Uka, xizmat armiyada bo'ladi. Xo'p, nima buyurasiz? Menga, uka, bitta чечевица olib kel. Yo, bizada unaqa ovqatlar bo'lmaydi. Osh, shashlik, somsalar bo'ladi. Osh markazi-yu. Sizlarda osh markazimi? Men ham jinni emasman, osh markaziga kelganman. Menga trenddagi haligi achchiq oshingni olib kel, bor. Bor, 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 bor. Turqinga qarasam tepa chachim tikka bo'lyapti. Mana, yoqimli ishtaha. Uka, издеваться qilyapsanmi? Piqillatib qo'yaman hozir. Bu nima? Qoshiq, Oshni qoshiq deydimi, kallang qurg'ur? Qoshiq deydi-yu. E, men vilkada yeyman. Ota bobom vilkada yegan. Tabiatdan shunaqaman. Dadam cho'pda yeydi, Xitoyda cho'pida. Bor, vilka olib kel. Bo'ldi, hozir olib kelib beraman. Assalomu alaykum. Vilka so'ragan ekansiz. Assalomu alaykum, aka. Yo'q, vilka shart emas, aka, qoshiq ekan. Men ota bobolarimizdan qolgan qo'lda yeyman, aka, mana. Voy, Muhurda osh markaz. Menga qarang, hali akani chaqiring, kulib yuradigan, iltimos, aka. Yana nimadir kerakmi? Olib kelaylik biron nima? Nima ichasiz, aka? Shirinlikmi? Ha? Assalomu alaykum, aka. Ya, assalomu alaykum, aka. Kimsiz? Chaydi boshlig'imisiz? Ha. Aka, men osh yegan kelganmanmi, kaska qisgani kelganmanmi? Nima bo'ldi? Ofitsiantlar ahvolini qarang. Nima qilyapti? Mana nima qilyapti? Aka, gapiring. Nima xizmat? Nima xizmat deyapti. Endi bunisini qarang. Aka, Nima xizmat? nima xizmat deyapti. O'yin qilyaptim men, aka. Oshingiz haqida umuman gapirmasa bo'ladi. Maza qilmadim, aka. Hey, odamlar bilmasini, bilasizmi, oshingizdan nima chiqdi? Nima chiqdi? Guruch chiqdi. На охуительных штанах. Max, ertadan oshga guruch solmanglar. Nimaga? Makrondan qilamiz, odamlar gapirib yuboryapti. Штанах.